Aš tave nukiam. Men dabar praeikt vor. Men gerai žysiur geriai. Verbelert bomb. Prefisadame. Universal. Okay. Bulade klient sohrlo. Assalamu alaikum, brother. Oqtosh, qora tosh, janona qoqma qosh, jingalak sumbil soch. Jonimda, jonimda qon. Ey yoshu qarindosh, bo'lmagin bag'ri tosh, nikuda ne paydosh, biz bilan bo'l, biz bilan bo'l, bo'l. Qo'llarimni ber, uyalmagin kel, kel. Uyalma, uyalma. Qo'llaringni ber, uyalmagin kel, kel. Oyna to'g'ib del. Tez harakat, tez harakat. Nima bo'lsa bo'ladi, nima desam bo'ladi. Nima bo'lsa bo'ladi, bo'ladi, bu bo'ladi. Nima bo'lsa bo'ladi, nima desam bo'ladi. Nima bo'lsa bo'ladi, bo'ladi, zo'r bo'ladi. Bizlarga siz kerak, aktyorga rol kerak. Bir milliarddan bir so'm kamiga man tushmayman. Ey yoshu qarindosh, bo'lmagin bag'ri tosh. Sa mnoy sumasay josh, bor barakat, bor barakat. Qo'llaringni ber, uyalmagin kel, kel. Oyna to'g'ib del, uyalma, uyalma. Qo'llaringni ber, uyalmagin kel, kel. Oyna to'g'ib del. Nima qilsam bo'ladi, nima desam bo'ladi. Nima bo'lsa bo'ladi, bo'ladi, bu bo'ladi. Nima qilsam bo'ladi, nima desam bo'ladi. Nima bo'lsa bo'ladi, bo'ladi, zo'r bo'ladi. Stop! Stop! Nima bu? Stop! Hozirgi, hozirgi, mana shu yerda mana. O'ynamaysan bunda, sakrab-sakrab. Normal o'ynagin. Bu bizga yomon bo'ladi, tushundingmi? Yaxshi, siz vaqt ekansiz. Sen nima qonasan? Oyoqlaringni qimirlatgin. Shim, o'ynashmi? Bu 1 milliardlik klip bu. Zo'r bo'lish kerak. Ha, siz yaxshisiz, g'aroyib bo'larsiz. Buni obimni chalib-chalib tashlaysiz bunda. Meravoy bo'lish kerak. Bu mana klipim. Bola, bir gap bor edi. Tez harakat, tez harakat. Barakat, bor barakat. Tez harakat, tez harakat. Barakat, bor barakat. Tez harakat, tez harakat. Barakat, bor barakat. Tez harakat, tez harakat. Nima qilsam bo'ladi, nima desam bo'ladi. Nima bo'lsa bo'ladi, bo'ladi, bu bo'ladi. Nima qilsam bo'ladi, nima desam bo'ladi. Nima bo'lsa bo'ladi. Bo'ladi, zo'r bo'ladi. In meiner Handtasche war zufällig noch eine Kleinigkeit. Klip tarqatish uchun haqida kelmoqchisiz. Bu klipni tarqatish uchun hamma narsani qilaman. Mani kimligini bilmaysizmi deymanmi? Bilmayman. TikTokni ham yopib turibdimi? Xabaringiz yo'qmi? Shu klip tarqatish uchun kerak bo'lsa, VKontakte, TikTok hammasini yopib turaman, tushundingizmi? Shtraf to'laytasizmi? Qanishni. Kamida 1 milliard shtraf to'laydi. Keyin Tez harakat. Nima qilsam bo'ladi? Nima desam bo'ladi? Nima bo'l
desam bo'ladi.